Bismillahirrahmanirrahim. Usul-i itikad ehl-i sünnet ve cemaat kitabından İmam-ı Lâli Kâin'i ulamalarını akideleri nakil kılıyorlar. Bugün Sahl ibn Abdillah-i Tüsteri Sahl-i Tüsteri deyilir yani şu kişinin akideleri. Akhbarana Abu Abdillah Muhammed ibn İbrahim Muhammed ibn Haris An-Nüceyrimi قراءة عليه قال سمعت أبو القاسم عبد الجبار بن شيراز بن يزيد العبدي صاحب سهل بن عبد الله يعني سهل بن عبد الله تستريد صاحبه شنو اشتم شو شو اتت كان كان اتت لا سهل بن عبد الله تن اشتم شو جا اتت له متى يعلم الرجل أنه على السنة والجماعة كشي وزن أهل السنة والجماعة ده يكال لكنا قشن بلاد خندي بلاد يعني قال إذا عرف من نفسه 10 خصال agar o'z nafsida 10 ta xislatni bilsa. Ya'ni topsangiz o'z nafsingizda shu xislatlarni. Ahlisunna val jamoa bo'lasiz. Birinchisi jamoatni tark qilmasangiz. Jamoat degandan maqsad ya'ni musulmonlar jamoatini. Aytdik-ku ya'ni sahobalar jamoatini tark qilmaslik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarini so'kmaslik. So'kdimi tamom chiqib ketgan bo'ladi ahlisunna val jamoadan. Masalan aytib aytamiz-ku, buni faqat shiyalar xayollaringa kelmasin. Hozir o'zimizda odamlarda ham bor. Moviy roziyallohu anhu ga yo'q qaraydi. Haligi yomon qilganda shu deydi. Ya'ni yomon ko'rmaydi-yu, ochchasiga haligi baribir yaxshi ham ko'rmaydi. Ginasi bor ko'ngilda ya'ni. Ana shunaqa odamlar bu ahli sunnadan chiqish xavfidagi odam bo'lib qoladi ya'ni. Wa la yakhruju ala hadhihi al-umma bis-sayf. Bu ummatga qilich bilan chiqilmaydi. Ya'ni hammani o'ldirib boshini olaman deb chiqmaydi. Musulmon odam, ahli sunna odam. Wa la yukazzibu bil-qadar. Qadarni yolg'onga chiqarmaydi. Iymonda shak qilmaydi. Ya'ni iymonda shak qilish degani men mu'minman, mu'min emasman deb haligi shak tarzida gapirilmaydi. Xo'p. Va la yumari fid-din. Dinda shubha qilib talashmaydi. Va la yatruku salat ala man yamutu min ahli al-qiblati bizzam. Ahli qibladan bo'lib turib o'lgan odamga janoza o'qishlikni tark qilmaydi. Yo'q, men bunga janoza o'qimayman. Degan gapni qilmaydi musulmon odamga. Men biz sariga tafsilot bilan aytdik-ku, bir namoz o'qigan bir musulmon odamga-da ahli qiblada o'zi shuni aytiladi. Mahsiga mas tortishlikni tarif qilmaydi. Buni ham aytdik-ku. Yo'q, men ko'nglim bo'lmayapti, mahsiga mas tortgim kelmayapti, deyilmaydi. Va jamoatni hamma valida orqasida tarif qilmaydi. Yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin. Yo zolim bo'lsin, adolatli bo'lsin. Ya'ni jamoat namozlarni o'qiydi o'shlarni ortida, podshohlarni ortida, musulmon bo'lsa odamiki va ularni ortida turib jihod qiladi masalan. Jumatingmi, Taymiy rahimulloh o'zining zamonasidagi o'sha podshohlar ortida turib jihod qilgan. Mo'g'ul tatarlarga qarshi. Bunda chunki ular baribir musulmon bo'lgan. Kim? Bilmadim bu kishini hozir. Tabiiydan tabaqasidan. اعتقاد ابي جعفر محمد بن جرير الطبري ابن جرير الطبري مفسر يعني عن شكون عقيده له قرانا عبد الله محمد بن احمد قراءه عليه قال اخبرنا القاضي ابو بكر احمد بن كامل قال قال ابو جعفر بن محمد بن جرير فاول ما نبدا به القول من ذلك كلام الله عز وجل وتنزيله معناه eng birinchi biz aqida masalasida gap boshlasak Alloh azza va jallaning kalomi va tanzili ya'ni kitobi haqida gapiramiz aqidada deyapti. Nega? Chunki aytdik-ku ulamolarda ana shu bir odati bo'lish kerak. Qaysi zamonda yashasa, o'sha zamonda eng katta fitnani gapirish kerak. Fitnani degani hali bidatni. O'sha zamondagi eng katta bidatni asosiy masala qilib gapirish kerak. Shuning uchun mana o'sha zamonlarda eng katta masala kalom edi. Birinchi aqida desa shundan boshlayapti. Kalomulloh azza va jalla. Bugungi kunda hozirgi zamonda ham shuning uchun eng katta bahs qilinadigan narsa shu irjo bilan takfirni bahs qilish kerak. Ya'ni bahs qilish kerak degandan maqsad urush talash kerak degani emas. O'rganish kerak shariatdan. Nima o'zi takfir, nima o'zi irjo ya'ni. Qiziqki endi hozirgi kunda odamlar shunaqa fitna ko'paysa bir masalada, o'sha masalada gapirishni man qilib qo'yadi. Unda qachon biz aniqlaymiz uni? Masalan, hozir shunaqa qilib qo'yilgan. Takfir masalalarida gapirish mumkin emas. Unda qanday bilamiz biz ya'ni kim haq, kim nohaqligini? Bu narsani ya'ni yomonmi, yaxshimi bilishlik uchun chiqib turgandan keyin uni chiqmagan bo'lsa ekan qo'zg'ama deyiladi. Lekin chiqib bo'ldi, hamma yoq tarqab bo'ldi. Iloji yo'q uni o'rganish kerak.
Şunu yaptı ki birinci bu Allah'ın kelamından mesela başlayalımız. İzkâne min ma'ni tevhidihi. Çünkü bu tevhid manalarındandır. Yani Allah'ın kelamı mahluk mu mahluk mu? Bu manada oluş. Bu tevhid manalarından. Fassavabu min al-qawli fi zalik indana ennehu kelamullah'dır. Bizdeki doğrusu şu ki Kur'an Allah Azze ve Celle'nin kelamı mahluk imez. Keyfe kutib. Kendi yazılsa ya. Mesela azı günü ben telefonlara yazılıyor. Ver bir Allah'ın kelamı turu uğrar. Qanday tilovat qilinsam, hozir kunda men telefonlarda tilovat qilinyapti. Qanday tilovat qilinsam, Allohning kalomi turaveradi. Kayfa tuliy. Va fi ayyi mawdi'in quriya? Qayerda o'qilsa ham. Masalan, kosmosda o'qiydimi? Qayerda o'qilsa ham. Oy ustida turib o'qiydimi? Allohning kalomi turaveradi. Osmonda o'qilsa, topilsa ham deyapti, yerda topilsa ham deyapti. Lavhul mahfuzda bu saqlangan deyapti. Bu yozilgan. Lavhul mahfuz yozilgan bo'lsa ham Allohning kalomi deyapti. Va fi alwahi sibyanil katati maktab bolalarini qog'oz qalamida yozilgan bo'lsa ham Allohning kalomi deyapti. Lavhul mahfuzda bo'lsa ham maktab bolalarini lavhida yozilgan bo'lsa. Fi hujri naqshin naqshni kavagida bo'lsa ham, masalan uyib yozsangiz bir joyga masalan Bismillahirrohmanirrohim. Allohning kalomi shu deydi. Bir joyga devorga uyib yozsangiz masalan hujri naqsh degan. Aw fi varaqi xat yoki bir xat bilan varaqqa yozsangiz bari bu Kur'an Allah'ın kelamı tuturadı diye. Fil kalbi hufiz, av bil lisani lufiz. Dilde saklansa ham, dilde lafz kılınsa ham Allah'ın kelamı tuturadı. Hem mahalatı Kur'an Allah'ın kelamı. Hemen kala gayra zelike av idda'a anna Kur'anan fil ardi av fil semai siva al-Kur'an illezi netluhu bi elsinetina ve nektubuhu fi mesahifina av yetekada gayra zelike bi kalbihi av azmarahu fi nefsihi او قال بلسانه داينا به فهو بالله كافر حلال الدم kim bundan boshqa gapni gapirsa yuqorida biz Qur'on haqida aqidamiz o'tdi-ku kim shundan boshqa gapni gapirsa yoki da'vo qilsa Qur'on yerdagi Qur'on boshqa samodagi boshqa desa masalan hali aytdik-ku hali ba'zi aqidalarda Qur'on bizning qo'limizdagisi mahluq lekin u haqiqiy Alloh huzuridagisi mahluq emas deydi hali lavhul mahfuzdagisi masalan o'shasi mahluq emas degan gaplarni qilsa deyapti boshqa Qur'on o'tsa, biz tilovat qilayotganimiz tilimizdagi boshqa, mushafga yozayotganimiz boshqa desa va yoki shuni e'tiqod qilsa qalbi bilan, nafsida shuni ko'ngliga e'tiqod qilib tuksa, yoki tilida shuni din tutib gapirsa, Allohga kofir, qoni halol deyapti. Allohdan bari u odam deyapti. Allohdan bari deydi. Nega? Chunki Alloh azza va jalla aytgan mana. Bal huwa Qur'onun majid fi lawhi mahfuz. Bitta ekanmi? Mana shu Qur'onun majid u qayerda deyapti o'sha? Lawhul mahfuz. Egalasi bitta. Zot telefonga tiqib qo'ygan Qur'oningiz ham tushirib olgan, bu lavhul mahfuzdagi ham egalasi ham bitta Qur'on shu. Egalasi ham bitta. Yo bu boshqa u boshqa dedimi, tamom deyapti. Kofir bo'lib qoladi deyapti. Bu boshqa u boshqa degandan maqsad nima? Ya'ni mana mahluq u mahluq emas desa, tamom kofir bo'lib qoladi deyapti. Qala va qawluhu al-haq va natadlam mana. Wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma' kalam Alloh. Agar bir mushrik sizdan himoya so'rasa, unga himoya bering. Hatto Allohning kalomini eshitsin. Ya'ni Allohning kalomini eshitsin deganda haligi Allohning kalomini kimdan eshitadi mushrik? Siz bizdan eshitadi, to'g'rimi? Alloh gapirmaydi o'zingizga. Demak, qarang mana, siz bizdan eshitilayotgan Qur'on Allohning kalomi ekanmi? O'sha Allohning kalomi o'sha deyapti, bir xil. Shuning uchun ham ko'p sahobalarda bir oyatni aytishligida bir uslub bor. Ko'pchilik shunga e'tibor qilmay o'tib ketadi, buni yaxshi tushunib olish kerak. Inni sami'atulloh yaqul deydi masalan sahobalar. Qarang. Menni sami'atulloh yaqul deydi. Ko'p sahobalarda bor bu uslub. Men Alloh aytayotganini eshitdim deydi. Aslida Alloh aytayotganini eshita olamizmi biz? Yo'q, kim orqali eshitamiz? Yo, Qur'ondan o'qiymiz yoki qoridan eshitamiz. Lekin shuni sahobalar nima deyapti? Alloh aytayotganini eshitdim deydi. Aslida qori aytayapti-ku. Lekin Allohning kalomini aytayapti-da. Shuning uchun Alloh aytayotganini eshitdim deydi. Xo'p. Fa'xbarana jalla sanauhu annahu fil lawhil mahfuz maktub. Alloh jalla sanauhu xabar qildiki, bu lawhul mahfuzda yozilgan ekan. Muhammad sallallohu alayhi vasallamning tilida eshitilgan Qur'on, bir Qur'on. Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan eshitilgan Qur'on o'sha lawhul mahfuzda yozilgan Qur'on. Ikkalasi bitta deyapti. Va kadalika fi sudur mahfuz, ko'ngillarda saqlangan Qur'on ham shu va shayxlarning tillaridagi Qur'on ham, yoshlarning tillaridagi tilovat qilinayotgan Qur'on ham shu deyapti. Hamma bir xil Qur'onni o'qiydi yani. Faman rawa anna aw haka anna aw taqawwala alayna aw idda'a alayna anna qulna ghayra zalik fa alayhi la'natullah wa ghadabu. Kim bizdan bundan boshqa narsani rivoyat qilsa deyapti. Yuqoridagi aqidadan boshqa chaqidan yoki hikoya qilsa,
yoki bizga gap to'qsa yoki biz shuni aytdik deb da'vo qilsa, unga Allohning la'nati g'azabi bo'lsin. Va barcha la'natlovchilar, malokalar insonlarni la'nat qilsin. Chunki ulamolarning obro'sidan foydalanib tuhmat qiluvchilar ko'p bo'lganda, masalan, hozirgi kunda aytib yuradi-yu, Ibn Hajar Ash'ariy bo'lgan ekan deydi. Ibn Hajar Ash'ariy bo'lmagan, Ibn Hajar ba'zi masalalarda Ash'ariycha ta'vil qilib qo'yganlar. Voy mahalloh. Ash'ariy man demagach qachon degan. Bu Ash'ariylik bitta o'zi bir toifa ya'ni. Shunaqa qilib Ibn Jarir Tabariyga ham shunaqangi tuhmatlar bo'lganda ya'ni. La yaqbalullohu minhu sarfan wala adla. Alloh undan fidyasini ham, shafoatini ham qabul qilmasin. Va hataka satrahu. Uni pardasini bussin, Alloh sharmanda qilsin guvohlar oldida. Yawma la yanfa'u zolimina ma'ziratuhum. Zolimlarga uzr foyda bermaydigan kunda Alloh uni sharmanda qilsin, ularga la'nat bo'lsin. Ularga yomon diyor bo'lsin jahannam. Amma as-sawabu min al-qawli ladayna fi ru'yatil mu'minina rabbuhum yawm al-qiyamah wa huwa dinuna alladhi nadinu Allah bihi wa adrakna alayhi ahla sunnati wal jama'ah fa huwa anna ahla al-jannati yarawnahu ala ma sahhat bihi al-akhbaru an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma bizdagi to'g'ri so'z shuki, mu'minlar Rabbisini qiyomatda ko'rishligi bu bizning dinimiz deyapti. Ana shuni biz Allohga din tutamiz va ahli sunna wal jama'atni biz mana shu mazhab ustida topganmiz. Jannat ahli ko'radi Allohni. Xabarlarda sahih kelgan ko'rinishida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xabar bergandek ko'radi. والصواب لدينا في القول فيما اختلف فيه من فيما اختلف فيه من افعال العباد وحسناتهم وسيئاتهم ان جميع ذلك من عند الله. Ya'ni bizda to'g'ri so'z shuki, bandalarda fe'llarda ixtilof chiqqanda, ya'ni bandani fe'lini Alloh yaratadimi yoki banda o'zi yaratadimi? Bu masalada 3 xil mazhab bor dedik-ku. Ahli sunna val jamoa nima deydi? Banda bajaradi, Alloh yaratadi deydi. Jabariylar nima deydi? Hammasini Alloh bajaradi. Qadariylar nima deydi? Hammasini banda bajaradi deydi. 3 xil toifa mana. Ahli sunna o'rtada. Shuni aytayapti mana. Bandalar fe'llarida ixtilof qilingan masalada bizda hasanotlar, sayyiatlarni kim qiladi desa, buning hammasi Alloh huzuridan. Alloh uni taqdir qiladi, tadbir qiladi. Hech narsa Allohning irodasisiz bo'lmaydi. Biror narsa Allohning xohishisiz bo'lmaydi. Yaratish va amr uniki. Va yana lekin banda bajaradi albatta yani. Alloh shuni taqdir qilishligi bor faqat. Va savob ulaydigan amdan qavl bizda yana to'g'ri so'z shuki, iymon so'z va amal ziyoda va noqis bo'ladi deymiz. Va bihil xabar an jama'atin min ashabi rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Rasululloh sahobalaridan bir jamoat shunaqa xabar kelgan. Din va fazl ashablari ana shunda o'tgan. Endi shuning uchun ham siz Imom Buxoriyda uzrini bilaverasizda shunda. Masalan, ko'pchilik aytadi-da, nimaga Imom Buxoriy ko'p qattiq o'vorgan Abu Hanifaga deydi. Ha, chunki mana qarang, 1000 ta shayxga yetdim deyapti. Hamma shunaqa qilib turibdi. Iymon so'z va amal ziyoda bo'ladi, noqis bo'ladi turibdi. Abu Hanifa yo'q, ziyoda noqis bo'lmaydi deyapti. Endi g'azab qilish tabiiy-da ya'ni. 1000 ta shayxiga teskari bu yerda gap va ahli sunna va jamoaga teskari gap bo'lgan. Biz buni ham uzrini o'tdik-ku aslida Abu Hanifani. Hop. Abihil xabar an jama'ati min ashabi rasululloh alayhi madha ahluddin wal fazl wal qawlu fi alfazil ibad bil Qur'an fala athara a'lamuhu an sahabiyyin madha wala an tabi'iyyin khafa illa amman fi qalbihi shifa wal ghina rahmatullahi alayhi wa ridwanuhu. Ammo bandalarni Qur'ondagi talaffuzi masalasidagi gap bo'lsa, ya'ni, xo'p, Qur'on mahluq emas, kelishib oldikmi? Lekin banda talaffuz qilishligichi Qur'onni. Shu nima edi? Mana bunda men biror o'tgan sahobiyadan bir asar bilmayman, deyapdi. Ya'ni hech gapirmagan bu narsani sahobalar. Gapirmaslik kerak buni, deyapdi. Lafzimchi, tilimchi. Kim bilmaydi til mahluqligini, ya'ni. Bir o'tgan sahobiyadan ham bir narsani bilmayman, berdimmi, deyapdi. Bir qofa degan o'tib ketgan degan ham. O'tib ketgan bir tobiindan ham bilmayman bu masalani. Ya'ni gapirmagan ular shu masalalar. Tamom, gapirmaslik kerak. Hop, illa shu qalbida shifo bo'lgan va qalbi xotirjam bo'lgan, Alloh taolaning rahmati va rizvoni bo'lgan kishilardan eshitilgan, ya'ni bir ulamolar keyin shu buda chiqqandan keyin gapirgan, buni rad qilgan ya'ni. Hop, ittibai rushd va huda, o'shalarga ergashishlikda hidoyat va rushd bor. Amin yaqumu لدينا مقام الأئمة الأولى va bizga yana avvalgi imomlar o'rinda turgan kishilarga ya'ni ergashishlikda shifo bor deyapti. Bu imomlar masalan Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbalga ergashish, Abu Ismoil at-Tirmiziyga ergashish.
فإن من البشر كيف فإن أبا إسماعيل الترمذي حدثني قال سمعت أبا عبد الله أحمد بن حنبل يقول إمام الترمذي أحمد بن حنبل الناقل قليل اللفظية جهمية ديجان إمام أحمد ما ديجان بو لفظ من مخلوق قرآن جبرجان ده دي ديجالر جهميلر دور ديجان قرآن جبرسام من تلاوة خلب لفظ مخلوق بولا ده دي ديجالر ولا جهميلر ديجان نقدسه چونك الله تعالى الله نه كلامه نيشته ده ديجان منه من يسمع كمن يشته الله نه كلامه بنده دم مي بندن جبرس ديجان ما ديجت مخلوق ماز ديم اصلا قرآن جبرس بندن جبرس ديجان مخلوق albatta boshqa gap gapirsa mahluq faqat qur'onni gapirsa mahluq endi unda ham aytdik shung'isa til mahluq og'iz mahluq ular aniq lekin shunga shung'imagan sahobalardan birontasi shu gap kelmagan til mahluq og'iz mahluq degan gaplar yani va ammal qawlu fil ismi ahwa al musamma aw ghayru al musamma fa innahu min al hamaqat al hadisa allati la asra fiha fayuttaba wa la qawla min imamin fayustama ammo ism borasidagi gap so'zlar esa bu ham o'sha falsafa rivojlangan zamonlarda chiqqan fitnalardan ism borasidagi ixtilof ism o'zi musammomi musammodan boshqa narsami ya'ni masalan sizni ismingiz masalan Abdulloh ismingiz ana shu nima deyiladi ism musammo kim bo'ladi shu ism bilan nomlangan o'sha siz musammosiz deyiladi ism ism va musammo esa o'sha atama bilan nomlangan shaxs ikkalasi bir narsami yoki boshqa narsami odamlar yillab yoqalashib ana shu narsada talashgan masalan men Abdullohmi ismim masalan shu Abdulloh menmanmi yoki Abdulloh boshqa narsami menda nima u ba'zi aytganki sen o'shasan degan shuning uchun ham Abdulloh desa qaraysan ba'zi aytganki yo'q sen emassan degan nimaga desa chunki isming o'zgartirishi mumkinku to'g'rimi shunda sen o'zgarib ketasanmi degan yo'q demak ism boshqa narsa seni o'zing boshqa narsasan degan ana shunda talashaverish endi xo'p gap qarang kimdir kuladi bu gapni eshitib nima kerak bu shuning uchun aytyaptida faynohu minal hamaqotil hadisa bu yangi chiqqan ahmoqliklardan deyapti ahmoqliklardan bu na bir egashadigan asar bor bu masalada na bir eshitiladigan imomni so'zi bor bu masalada xo'p endi nima uchun chiqargan shu narsani odamlar buni tagida shu gap yotadiki siz bilan meni ismimni aniqlash emas masalan qarang ollohni rohman deymizmi o'sha rohman ollohmi yoki boshqami ko'ryapsizmi chiqib ketyapti undagidan agar ism musammo desak nima chiqishi kerak o'sha rohman o'sha olloh o'sha rohim o'sha olloh o'sha g'ofur o'sha olloh va hokazo 99 ism hammasi bitta zot agar ism boshqa musammo boshqa desak 99 iloh bo'lib ketishi kerak masalani tagi shunga borib taqaladi ana shu uchun to'polon bo'lgan endi haligi masalaga qarasangiz ism boshqa men boshqa degan gap to'g'riroqdek ko'rinuvdimi chunki masalan men ismimni o'zgartirishim mumkinku endi qarang agar ism boshqa men boshqa deb shuni olsakda mantiq bilan hukm qilsak keyin ollohni haqqiga qo'llasak nima degan gap chiqib ketadi haligi mantiqni 99 ta olloh bor ekan degan gap chiqib ketadimi ana shuning uchun nima aytyaptiki bunaqangi ahmoqlik na bir bunda kelgan bir asar bor deyapti na bir imomni bir so'zi bor bu masalada bunga javob ham berilmaydi yo'q bu narsani gapirma deyiladi tamom chunki yo'q bu narsa o'zi bo'lmagan tarixda hech qachon gapirilmagan narsa yani val hauzu fihi shayn bu gaplarga sho'ng'ishlik haqorat deyapti وصمت عنه زين bunda jim turishlik ziynatdir deyapti yani o'ylamasin deb bir kishi shu masalaga yo'q aniqlash kerak-ku qiziq ekan demasin deyapti bunda jim turishlik bir fazilat deyapti yani va hasbu murin min al-ilmi bihi wal qawlu fihi an yantahiya ila qawli as-sadiq azza wa jalla wa huwa qawluhu qul ud'u Alloh aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'u al-husna shuni ham yechimi Qur'onda bor musulmon kishiga bir ilmiga kifoyaki gapiga kifoyaki o'sha musulmon kishining gapi mana shu yerda to'xtash kerak mana ollohni so'zi bor ayting ollohga duo qilinglar yoki rohmonga duo qilinglar qaysiga duo qilsanglar ham hammasi ollohniki deyapti bitta ekanmi ikkalasi ana shu kifoya unga deyapti vaillahi asmaul husna faduhu biha asmo husna ollohniki hammasi bilan duo qilaveringlar hammasi bitta yani va ya'lam anna robbahu huval ladzi alal arshi istawa ya'ni mo'min bilsinki robbi arsh ustiga istivo qilgan jamiki samoatlardagi narsalar yerdagi narsalar ular orasidagilar ham oma tahtasaro tuproq tagidagi narsalar ham hammasi allohniki faman tajavaza zalika faqad xoba va xosiro kim shundan o'tib ketsa xor bo'libdi ziyon ko'ribdi sizlardan shohid bo'lganlar ey odamlar bizdan keyingilarga yetkazsin shu aqidalarni deyapti fa naa avqaroba fadana uzoqmi bizdan yaqinmi hammaga yetkazsin deyapti
أن الدين الذي ندين به في الأشياء التي ذكرناها ما بيناه لكم على ما وصفناه. بزنين دين تتكن يقاردهي مسألة لديك الدين مس أنا شو يقاردهي زكي خلقين مسألة لرمز فتاقين نرسل لرمز ديبته. فمن روى خلاف ذلك كم شنو باشقة شقل بزن روى يتقسى يكي شنو باشقة نقوشسى يكي شنو بزن نسبة برسى أو نحل لنا بزن يعني نسبة برسى mana shunda boshqa gapni bu yolg'onchi tuhmatchi deyapti haddan oshgan mutaharrisun bu gumon qilib gapirgan odam ya bu bismillahi va sahati Alloh tomonidan gunohga va Allohning g'azabiga noroziligiga yo'l qad deb unga Allohni la'nat bo'lsin ikki dunyoda va haqqun alallohi an yuridahu allazi va'ada rasul sollallohu alayhi vasallam darbahu va an yahillahu allazi akhbara nabiy sollallohu alayhi vasallam ay anallohi yahilluhu amsalahu va bu odam Allohga haqliki bunga o'xshaganlarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va'da qilgan joyga chiqishligiga. Dorbahu degani shunga o'xshaganlar. Shunga o'xshaganlarni Rasululloh va'da qilgan joyga, jahannamga tiqilishligiga va payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xabar qilgan bunga o'xshaganlarni tushadigan joyga unga tushishligiga haqlidir deyapti. Ya'ni jahannamga. Hali hadisda aytganlar-ku, "Man katiba alayhi mut'amidan falyatuba ma qadara minan nar" dedi. Shunaqa joyga Alloh tiqsin deyapti-da. Endi hal juzul avval kitobning birinchi qismi tugadi shu yerda. وإليه الجزء الثاني إكينش قسم كلادين وإكينش قسم نين أول باب جمع توحيد الله عز وجل وصفاته وأسمائه الله عز وجل أنا توحيد مجموعة يعني توحيد حق ديك آيات لر مجموعة وصفات لر واسم لر بو كتاب إند أساسا أسماء وصفات بارستة كتاب بياض يعني أسماء وصفات بارستة طويل يعني أهل بدت لر وبندق وز أهل سنة والجماعة عقيدة خنقة masalan ash'ariy maturidiylar bunda nimalarda xilof qilgan sifatlar borasida mana shular haqida gap ketadi. Hop, babu jumma'i tauhidillahi azza va jalla va sifatihi va asma'ihi Allohni ism sifatlaridagi tauhid majmuasi deyapti. Jumma nima degani? Tudalar, tudasi ya'ni majmuasi. Ism sifatlar tauhidi majmuasi. Va Alloh tirik zot ekanligi, qodir zot ekanligi, olim zot ekanligi eshituvchi, ko'ruvchi, gapiruvchi, istovchi, boqiy zot ekanligi. Bularda hammasidan bitta-bittadan bidatchilar tushib qolaveradi. Masalan, Alloh hamma narsaga qodir degan joydan qadriylar tushib qoladi. Qadriylar chunki Alloh bandani fe'liga qodir emas deydi. Banda o'ziniki o'zi yaratadi deydi. Alloh hamma narsani olim biladi degan gapdan ham qadriylar tushib qoladi. Ular Alloh hamma narsani bilmaydi deydi. Hop, Samiyon Basir degandan jahmiylar tushib qoladi. Ular eshitmaydi Alloh, ko'rmaydi deydi. Mutakallim degandan masalan ash'ariylar tushib qoladi. Chunki Alloh mutakallim emas deydi. Ular Alloh mutakallimligini nafsida deydi. Va Alloh istovchi boqiy deganlarda mana shunaqangi bir bidatchi toifalar bundan chiqib ketadi ya'ni. Siyaqu ma yadullu min kitabillahi azza va jalla va ma ruwiya an rasulillahi sallallohu alayhi vasallam ala anna wujuba ma'rifatillahi ta'ala va sifatihi bis-sam'i la bil-aqli. Ana shu birinchi qoidani biz qo'yishimiz kerak. Shundan biz arsnol jamoaga kiramiz, bidatdan tiyilamiz. Ya'ni Allohni kitobidan va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sunnatlaridan kelgan sifat hadislarini, Allohning sifati haqidagi hadislarni. Ularni Allohni ma'rifati bilishlik, Allohning sifatlarini bilishlik bizda sam' bilan bo'ladi, aql bilan emas. Ya'ni biz Qur'onda va hadisda bor Allohning ism sifatlarini eshitib iymon keltiramiz, aql qilib emas. Aql yurgizib topmaymiz hech qachon ya'ni. Allohning sifatlarini faqatgina eshitib topamiz ya'ni. Qol Allohu ta'ala yuxotibu nabiyahu sallallohu alayhi vasallam bilafzin xos. Alloh taolo payg'ambariga xos lafz bilan xitob qila aytadi. Undan maqsad umum deyapti. Mana hali bitta qoidada bu. Al-ibra bi umumil lafz la bi xususi sabab deymiz-ku. Qur'onda bitta Rasulullohga xitob qilsa Alloh taolo bu bilan endi faqat Rasulullohga gapiryapti degani emas, u hammaga umumiy deyapti. Rasulullohga aytadi, maqsad esa hammaga. Aytadiki, fa'lam biling deydi mana qarang. Rasulullohga kami bu? Bilgin degani. Lekin maqsad kimga endi bu? Ortida hammaga. Bilinglar degani ya'ni. Annahu la ilaha illalloh. Bilinglar la ilaha illalloh. Ya'ni buni aytinglar emas faqat. Nima qilinglar? Bilinglar, ya'ni uni maqsad nima buning tagida ma'no nima? Endi qarang, shuni aql bilanmi yoki mana eshitib bilar ekanmizmi? Eshityapmiz-ku mana buni. To'g'rimi? Eshitib, ana shu sam' bilan bilinadi, aql bilan emas ya'ni. Qola tabaraka va taala اتبع ما اوحي اليك من ربك لا اله الا هو واعرض عن المشركين
sizga robbingiz tomonidan nozil qilingan narsalarga ergashing. Mana aqlga ergashing demayapti-da. Nimaga ergashing? Robbingiz tomonidan nozil qilingan narsaga ergashing. Ana shu vahiyda sam' deyiladi. Ya'ni Rasulullohdan eshitilgan narsaga ergashish kerak. Undan o'zga iloh yo'qdir, mushriklardan yuz o'giring. Qola tabaraka va taala. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ Biz sizden aldın kandey Rasul cönetken bulsek, elbette önge vahiy kılar edik, Allah'tan özge ilah yoktur, yani Allah benden özge ilah yoktur diyaptı, menge gene ibadet edilerdi, vahiy kılar. Yani bu yam sam'ge kaytar yapman, yani Peygamber'de vahiyse ki irgeşiler, akıl gemez, de bana buyurlar diyebilir. Demek, La ilahe illallah vahiy bilen bularken mi? Asma sıfat tavhidi La ilahe illallah ki kiradı mı? Ana şundan kim çıkarttı da mesela? Bu akıl bilenmez, ne bilen buladı? Vahiy bilen buladı yani. Fa akbarallahu nebiyehu sallallahu aleyhi ve sellem fi hadihil ayeti anna bis sem'i vel vahyi arafel enbiya'u qablahu tavhida. Allah bana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yani şu ayette haber kılıyordu ki işte vahiy bilen enbiya'lar Rasulullohdan oldin tavhidni bilgan. Avvalgi anbiyolar ham hammasi aql bilan emas, nima bilan bilgan tavhidni eshitib vahiy bilan bilgan. Va qala ta'ala: "Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi va in ihtadaytu fa bima yuhi ilayya robbi innahu samiun qarib." Munozaraning eng oxirgi bosqichi shu deydilar. Yuborib qoldingiz, oxirgi. Ya'ni ayting, agar adashayotgan bo'lsam o'z nafsimga adashaman. Yo'ldan kelasiz, bu yerdan kelasiz, o'zingizni ma'qul qilib turaversa baribir. Tushunmasa, oxiri shu. Mana mushriklarga shuni deyishga buyuryapti. Ayting, adashayotgan bo'lsa, masalan, adashgan deydi-ku. Xo'p, adashayotgan bo'lsam, o'z nafsimga adashdim, tamom. Fa'innama adilu ala nafsi. Voyni ihtadayt, agar hidoyat topsam, Robbim menga vahiy qilgani bilan hidoyat topaman. Mana bu ham katta gap. Hozirgi kunda haligi g'urur ahli mana birinchi qismini oyat tutib oladi, adashsam o'zimga O'zim bilaman deydi. Ana shu oyati davomini unutadi. O'zim bilaman demaydi payg'ambar alayhisalom. Adashgan bo'lsam o'z nafsimga adashaman, hidoyat Allohdan deydi. Ya'ni o'zim bilaman demaydi yo'g'ini. Voy nihtada aytdi, agar hidoyat topsam, Robbim vahiy qilgani bilan hidoyat topaman. Ya'ni aqlim bilan emas. Mana bu yerda hozir biz bobimizga tegishli masala. Demak, hidoyat nima bilan bo'lar ekan? Vahiy bilan bo'lar ekan. Innahu sami'un qorib. Alloh eshituvchi yaqindir. وقد استدل إبراهيم عليه السلام بأفعاله المحكمة المتقنة على وحدانيته إبراهيم عليه السلام اللهن پختة فعلارغا اللهن وحدانيته بلن دليل آغان يعني الله مثلا yaratishligi puxtami hech qanday bir buzuq narsa yo'q buzuq chiqqani yo'q masalan Alloh mahluqotlarini buzuq chiqqan deganda masalan osmon bo'yicha tejilib qolmagan ishdan chiqib qolmagan shunaqangi buzuqlik yo'q, mutqin deyiladi shu. Ya'ni puxta. Ana shu qanday bo'lgan desa, Allohning yolg'izligidan dalil olyapti shu. Ya'ni bu ham vahiydan dalil olyapti nima qiling. Allohning sifatiga tavhiddan dalil olyapti. Mana vahdoniyatiga quyosh chiqishligi bilan botishligidan, oy zohir bo'lib g'oyib bo'lishligidan, yulduzlar chiqishligi va yo'qolishligidan dalil olgan Ibrohim alayhissalom. Ya'ni Allohning yolg'izligiga Allohning ana shu fe'llarini dalil qilgan. Bir agar Alloh yolg'iz bo'lmaganda bir talashuv bo'lib ketardi-da. Hozir mana bitta dunyoda podshohlar bitta kursiga talashsa, bir xalq birdan oyoq ostib ketadi, to'g'rimi? Bitta kursiga ikkita podshoh talashib qolsa, birdan hamma yoq ostib ustun bo'lib ketadi. Endi qarang, butun koinotlar, mana quyoshlar, oylar, yulduzlar hammasi bir xil nizom bilan yurganligidan Ibrohim alayhissalom dalil olgan nimaga? Allohning vahdoniyatiga deyapman. So'ngra aytgan mana qarang. Ya'ni haliga oyatda avvalda keladi, nima deydi? Falamma ro'a ash-shamsa bazighatan qala hada robbi degan. Quyosh charaqlab chiqqanda ana shu robbim dedi. Ibrohim alayhissalom. Bu oyat tafsirida ham har xil gaplar bor. Birinchi tafsir shu. Ana shu robbim degan. Shunda quyosh botgandan keyin bu yo'q robbim emas. Oy chiqdi. Birpas turib oy ham yo'qoldi. Yo'q, bu ham robbim emas. Yulduz chiqdi. Birpas turib yulduz ham yo'qoldi. Yo'q, bu ham robbim emas. Chunki yo'qolyapti-ku. Yo'qolgan robbim emas. Keyin qarang mana hozir oxiri aql bilan quyosh, oy, yulduz deb ularni hammasi oxir oqibat baribir Robbi ekanligiga, yaramasligiga iqror bo'lib,
ya'ni Allohni aql bilan topib bo'lmasligiga iqror bo'lib, keyin nima degan? La illam yahdini robbi lakunanna min alqawmiz zollin degan. Endi agar Robbim meni hidoyat qilmasa, men adashgan qavmlardan bo'laman degan. Oxir oqibat baribir Allohni tanishlik nima bilan bo'lishligiga ishora qilyapti? Allohni vahiysi bilan bo'lishligiga ishora qilyapti. Ba'zida aytganki, Ibrohim alayhissalom bu gaplarni mushrik qavmga dars tarzida aytgan. Ya'ni masalan, sizlarga sig'inayotgan olihalaring shu bo'lsa quyoshchalik bo'ladi, to'g'rimi? Odamlarga shuncha manfaat beradi, odamlarga shuncha issiqlik beradi, hayot manbasi go'yoki. Lekin qaranglar, shu ham botib ketyapti. Demak, bu ham nima? Yaramaydi olihalikka. Yoki oychalik bo'ladi, lekin bu ham botib ketyapti, yaramaydi. Yoki yulduzchalik bo'ladi, lekin bu ham yo'qolyapti, yaramaydi. Deb Ibrohim alayhissalom mushriklarga shunda tanbeh bergan. Agar Alloh meni hidoyat qilmasa, men adashgan qavmlardan bo'laman deb mushriklarga tanbeh berganki, bunaqangi narsalarga sig'inilmaydi. Agar Alloh hidoyat qilmasa, ashunaqangi bir ko'r adashgan qavmlardan bo'lasizlar degan ma'noda gapirgan. Fa'alima anna al-hidayata waqa'at bis-sama. Oxir Ibrohim alayhissalom bilganlarki, hidoyat nima bilan bo'lar ekan? Sam' bilan bo'lar ekan. Sam' nima degani? Shu Allohdan eshitib bo'lar ekan. Va kazalika wujubu ma'rifati ar-rusuli bis-sam'. Xuddi shunday payg'ambarlarni bilishlik vojibligi ham sam' bilan bo'ladi. Ya'ni payg'ambarlarda ham o'sha eshitib bilinadi. Qolallohu tabaaraka va ta'ala Qul ya yuhannas inni rasulullohi ilaykum jami'an. Ayting, ey odamlar, men sizlarga hammalaringa kelgan Allohni rasuliman. Mana buni bu ham vahiyni Rasul sollallohu alayhi vasallam o'rtaga qo'yapti-da. Allazi lahu mulku samawati wal ard, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit, fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi. Ummi payg'ambarga iymon keltiringlar. Allazi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu. Payg'ambarga ergashinglar, hidoyat topishlaring uchun. Demak, mana bunda ham ittiboga, ya'ni vahiyga undayapti. Hozir bizning bobimiz kirishdan oldin shu qoidani bizga o'rnashtiryapti xilma-xil oyatlar bilan. Allohni tanish sam' bilan bo'ladi, aql bilan emas degan narsaga. Shu mavzuni yoddan qochirmaslik kerak. Qala ta'ala va ma kunna mu'adibina hatta nab'atha rasula. Payg'ambar jo'natguncha azoblamaymiz deyapti. Allohni tanish demak nima bilan bo'ladi? Payg'ambar bilan bo'ladi. Qala tabaraka va ta'ala li'alla yakuna lin-nasi 'alallohi hujjatun ba'da rusul. Payg'ambar kelgandan keyin Allohning oldida hujjat bo'lmasligi uchun payg'ambar jo'natadi Alloh. Ya'ni payg'ambar bo'lmasa bahona qiladi odamlar. Shuning uchun Alloh payg'ambar jo'natadi. Demak, mana bu yerda ham Allohni tanish nima bilan bo'ladi deyapti? Rasul bilan bo'ladi deydi. Bo'lsa aqling bilan topaver derdi-da. Qala tabaraka va taala va ma kunta bi janibil g'arbiyyi id qadayna ila Musa al-amra va ma kunta minash shahidin. Siz g'arbiy tomonda emasdingiz biz Musoga hukm qilganimizda ishlarni, va siz u yerda shohid emasdingiz. Walakin ansha'na qurunan fatatawala alayhimul umr va ma kunta sawiyan fi ahli madina tatlu alayhim ayatina walakinna kunna mursilin. Hammasi mana bu yerda mahalla shohid va walakinna kunna mursilin degan joy. Ya'ni hammasini Alloh jo'natib tanishtiryapti. Va ma kunta bi janibi turi idnadaina walakin rahmatan min robbika litunzira qauman mana shu mahalla shohid ya'ni ogohlantirishingiz uchun qavmlarni. Demak, payg'ambarni vahiysi bilan ogohlantiriladi. Shatunzira qomman ma atahum min nadirin min qablik. Sizdan oldin bir ogohlantiruvchi kelmagan qavm edi bular. Ya'ni Makka mushriklari Rasulullohdan oldin payg'ambar yo'q edi ularga. La'allahum yatazakkarun. Demak, eslatma olish nima bilan bo'lar ekan? Payg'ambar bilan mana. Walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim. Fayaqulu robbana laula arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Agar ular qo'llari kasb qilgan gunohi sabab musibat yetib qolib, keyin ey Robbimiz, bizga payg'ambar jo'natmabsan-da, biz oyatlaringga ergashardik, mu'min bo'lardik deyishlari bo'lmaganda edi, ya'ni Alloh ularga jo'natmasin. Shuni demasligi uchun jo'natdi payg'ambarni. Biz ham ergashardik demasligi uchun. Qala tabaraka va taala va qalu laula ya'tina bi ayatin laula ya'tina bi ayatin min robbih. Ular aytadi mushriklar. Robbisidan bir mo'jiza keltirsa bo'lmaydimi deydi. Ularga avvalgi sahifalardagi mo'jizalar kelmaganmi nima? Alloh aytayapti, yetmaydimi ularga? Agar biz ularni azob bilan halok qilib olsak, albatta ular aytib qolardilar shundaki, ey Robbimiz, bizga bir payg'ambar jo'natmabsan-da, oyatlaringga ergashardik. Biz xor bo'lishlikdan oldin oyatlaringga ergashib qolardik, deb qolishardi ular ham. Ya'ni mana bu yerda Alloh aytayaptiki, demak payg'ambarga ergashish bilangina Alloh azobidan qutulinadi aql bilan bo'lsa.
فدل على أن معرفة الله والرسل بالسمع هم مثلا ذلك آياتlar Allah'ın tanış, peygamberleri tanış, işitip buladı bu. Yani haberleri işitip buladı, Allah şunu diye haber kıldı. Ana şu ahl